Tarixtiki ve hazırqi psixologiyelik uruşlarning misallari. Aptori Erkin Sidiq. 2015-yil 3-ayning 6-kuni. Psixologiyelik urush ko'ngil urushidan iborat bo'lib, oningda ishiltadigan asosli qurol, ko'rinish yoki manzar bilan ovozdan iborat ikki narsa bo'ladi. Psixologiyelik urushni qarshi taraf bilan yuz turani uchrashish, televizorlarga o'xshash ovoz va ko'rinish vositasini qo'llanish, radio va cho'ng ovozli kanallarga o'xshash ovoz mediasini ishiltish hamda tashviqot qog'ozi, gazet, kitob, jurnal va cho'ng taqtayli xat uchurlardan foydalanish orqali elib borg'ili bo'ladi. Bu urushdagi qurol uchurni qandaq tarqitish emas, balki tarqatgan narsalarga yoshiringan uchurlar va uchurlarning qarshi tarafga qandaq ta'sir ko'rsatishidan iborat bo'ladi. Dunyoda uzun yillardan buyon saqlanib kelayotgan qalam qilishdan o'tkir deydigan bir so'z bor. Undaq bo'lishidagi sabab, agar so'zlarni muvofiq ishlatadigansiz, u boshqalarni harakatga keltiradigan qo'zg'atqich kuch bo'la oladi. Tövəndəki danlıq naqillarga qarab beqing. Manga ya erkinlik ber, ya ölüm. Vatanga taqdim qiladigan jinimdan faqat bir sil borligiga o'kinaman. Vatanim manga nima ish qilib bera oladi deb so'rama. Men vatanimga nima ish qilib bera olayman deb so'ra. Psixologiyelik urushni önümge erishtirishdagi eng muhim ish elib bormoqchi bo'lgan tashviqotni nayt yaxshi planlash. Siz dushmaningizning hamma ishlarini bilishingiz kerak. Hamda dushmaningizning aqidasi yoki yetakchi ideyasini buzib tashlashingiz kerak. Men oldingi maqolada Amerikaning hazirqi psixologiyilik mashg'ulotlarining mundaq 3 cho'ng turga bo'linganligini tilga oldim. Taktikalik psixologiyilik mashg'ulotlar, strategik psixologiyilik mashg'ulotlar va mustahkamlash psixologiyilik mashg'ulotlari. Mayli qaysi xildagi psixologiyilik mashg'ulot yoki urush bo'lsin, ularning hammasi tövəndikidek önümlərə erishishni o'zining tüp maqsadi qiladi. Birinchi, dushmanning jangovarligi va urush qilish qobiliyatini tövəlletish. Ikkinchi, dushmanning harbiy qo'shinlari ichida keng ko'lamlik ixtilof paydo qilish hamda dushman askarlari va dushmanning o'ziga moyil kadrlarining osiylik qilib o'zi tarafga o'tishini ilgari surish. Üçüncü, o'zining va ittifoqdosh ellar qo'shinlarining yoshurun va nayrangvozlik ish faoliyatlariga yordam qilish. To'rtinchi, o'z qo'shini, ittifoqdosh ellar qo'shinlari va dushmanning ichidagi o'ziga yordamlashayotgan guruhlar o'rtasidagi hamkorlik va ittifoqlikni ilgari surish va ularning jangovarlik ro'yini o'stirish. Hazirgacha bo'lgan tarixning hammasida ma'lum bir shakldagi psixologiyelik urush jangda g'alaba qozonishda kam bo'lsa bo'lmaydigan bir narsa ekanligini isbotlab keldi. Uning muhimlik darajasi janglarda ishga solingan odam kuchi va qurol kuchininki bilan o'xshash o'rinda turib keldi. Psixologiyelik urushning so'z bilan qoyil qilish iqtidori o'zi chiqim tortmay turib harbiy kuchning unumini hassalab oshirish rolini o'ynab keldi. Ammo psixologiyelik urush burun ancha sistemalashmagan bo'lib, u faqat 2 dunyo urushidan keyin bir unumlik harbiy qurol sistemasi shakliga kirdi. Men oldingi maqolamda psixologiyelik urush haqida umumiy tushuncha berdim. Mazkur maqolada tarixda elib berilgan va hozirmi elib berilayotgan psixologiyelik urushlarning bir qancha misallarini qisqacha bayon qilib o'taman. Bu urushlarning hammasi yuqorida tizilgan 4 unumga erishishni o'zining
tüp məqsədi qılğan. Birinci, Sünzi. Sünzi tarixtiki ən uluq hərbi taktikçi dəb qarlıdı. Mening tushunishimcha, Sünziga oid narsalarning ichida faqat Sünzi harbiy ishlar dasturi, ya'ni Sünzi Bingfa degan bir kitobning mavjudligi munozir talab qilmaydigan bo'lib, tarixda Sünzi ismlik bir odam haqiqatan yashaganmi yo'q? Agar yashagan bo'lsa, u qachon tug'ilib, qachon o'lgan degan masalada tarixshunoslar orasida birlikka kelgan ko'z qarash texicha mavjud emas. Ya'ni tövəndəki 3 mənbəga asaslanganda Sünzi harbiy ishlar dasturi degan kitobni bir odam emas, bir guruh odam Sünzining nomida yozganligi yoki uni Sünzining bir o'quvchisi yozganligi ehtimolimi bor ekan. Shundaqla agar Sünzi haqiqatan yashab baqqan odam bo'lsa, u taxminan milodidan burunqi 500-yillar yashagan bo'lishi mumkin ekan. Sünzi harbiy ishlar dasturi degan kitobda mundaq deb yozilgan. Düşmanning barliq askarlarini asirga elish, ularni vayron qilib atgandan yaxshi. Bir harbiy polkni butun qo'lga tushirish, uni yo'qotgandan yaxshi. 100 urushda 100 g'alabani qo'lga keltirish yuqori mahorat emas. Düşman bilan urush qilmay turib, uni bo'ysundirish hammadan afzal. Şoңlашqa, urushdagi hammadan muhim narsa düşmanning strategiyasiga hujum qilishdan iborat. Uningdan keyin turadigan muhim ish diplomatiya vositasidan foydalanib, ko'plagan düşman kuchlarining birlashib olishiga to'sqinlik qilish. Uningdan keyin turadigan muhim ish düşman armiyasiga hujum qilish, hammadan nachar taktika shaharga hujum qilish. İkinci, İmperator Alexander, ya'ni İskandar Zulqarnayn. Psixologiya urushi ideyasini eng dastlabda ishlatgan kishilarning yana biri milodidan burunqi 356-yildan 323-yilgacha Makedoniyada yashagan İmperator Alexanderdir. Alexander hükümranlık qılıvatqan mezgildə dünyadakı zımınlarning nəhayət köp qismini o'ziga bo'ysundurdi. U har bir zimminni besib olgandan keyin u yerga o'zining bir qism askarlarini qoldirib, aşı zimminni idora qilishga qo'ydi. Bundaq qilishni bir mezgil davomlashtirgandan keyin Alexanderning askarlari hamma yerga shalong tarqalib ketdi. Alexander shu chaqda askarlarning shalangshib ketganligidan bir kuchli dushmanga yengilib qilish xavfi tug'ilganligini his qildi. Uning uchun askarlarning hammasini yondirib kelib, ularni qaytadan tashkillashdan boshqa yo'l qolmadi. Ammo unda qilganda uning dushmanlari Alexanderning askarlarini orqasidan qo'g'lab, ularni tutib olib, gumron qilib o'tdi. Alexander ko'nglida agar dushmanlarga hayva qilib ularni qo'rqitsa, ular o'z askarlarini qo'g'lamaydiganligini pamladi. Shuning bilan o'zining qurol yaroq yasaydigan qo'shinlarga buyruq qilib, bo'yining egizligi 2 metrdan 2,5 metrgacha keladigan gigant odamlarga mos keladigan urush qalpoqlari bilan askarlar chapinining ustiga kiyib oladigan daldilg'ochlarni yasatdi. Hamda Alexander askarlarini boshlab kechisi chekinganda, ular heliqi yo'g'on qalpoq va to'mir kiyimlarni yo'lga tashlab mangdi. Alexanderning orqasidan qo'g'lab kelgan dushmanlar heliqi kiyimlarni ko'rgandan keyin o'zlari qo'g'lab manganlar gigant odamlar ekan. Ularni yengish mumkin emas deb o'yladi. Yo'lovchilardan Alexander qo'shinlarining vahshiyligini angladi. Shuning bilan Alexanderning dushmanlari uningdan qo'rqib, uning orqasidan qo'g'lashdan voz kechdi. 3. Mo'ng'ullarning daisi Chingizxon.
Chingizxon vahshiylarcha urush qiladigan otliq askarlar bilan Rossiya va Yevropaga hujum qilib berish bilan dunyoga tangliq. U yetaklagan qo'shin haqiqatanmi barg'anli yerda yovuz odamlardek urush qilib ustunlikni egallagan bo'lib, uningga psixologiyalik urushmo yordam qildi. Ya'ni Chingizxon nayrang ishiltish, harbiy ish faoliyatlarini maxfiy tutish hamda dushmanning qaror elish jarayonini nishonli holda vayron qilish taktikalarini qo'llandi. U hujum qilmoqchi bo'lgan joylarga oldin ola bir qism ta'sir ko'rsatuvchi vakillarni avatib, u vakillarni besib olmoqchi bo'lgan joylardagi xalqlar bilan yuz turani uchrashtirib, ularga Moңғол qo'shinlarining naqadar vahshiy ekanligini va ularning sonining naqadar ko'p ekanligini bildirdi. Chingizxon yana dushmanni aldash vositalarini qo'llandi. Ya'ni u askarlarni nihoyat tez suratda bir joydan yana bir joyga yo'tkab, dushmanlariga o'z askarlarining sonini haqiqiy sondan jiq ko'pdak qilib namoyon qildi. Uning at ustidagi o'qiyotchilar deb atiladigan alayda qo'shinidan tarkib topgan bir aloqa to'ri bor bo'lib, shu orqali u qo'l ostidagi qo'mondonlar bilan nihoyat tez suratda aloqalashib turdi. Hamda dushmanlarning xabarlashishini nuqtaliq holda yo'qotib, dushman qo'mondonlarini o'zaro aloqa qilolmas qilib qo'ydi. Bu ishlarning hammasi dushman qo'shinlarining psixologiyasida bir xil ojizlikni paydo qilib, Moңғollar nega borsa, shu yerdagi yerliklar ulardan qo'rqadigan bir xil ahvolni vujudga keltirdi. 4. Adolf Hitler. Psixologiyalik urush 2. Dunyo urush jarayonida nihoyat ko'p elib berildi. Uning foydasini eng ko'p ko'rganlarning biri Hitlerdir. U Germaniyaning an'anaviy so'lchil va o'ngchil partiyalarining qo'llag'uvchilarining ashu partiyalarga bo'lgan noroziligidan unumli holda foydalandi. Ya'ni u ashu partiyalarning Versal kelishimi orqali Germaniyaga tengilgan shartlar keltirib chiqargan masalalarni hal qilolmaganligini bahona qilib, u partiyalarni qattiq tushirdi. Ya'ni Versal kelishimi Germaniya bilan birlashma qo'shinlar o'rtasida imzolangan kelishim bo'lib, u 1. Dunyo urushini oxirlashtirgan. U Milliy Sotsialistlar partiyasi konservativ millatchilar bilan xalqaro sotsialistlarni va holliq sinflar bilan ishchilar sinfini ittifoqlashtirib, ularni vatan uchun xizmatga solg'ili bo'ladiganligini o'ttirg'a qo'ydi. U milliy iftixorlik bilan milliy ittifoqlikni kuchining boricha ta'kidlab, Germaniyaning hamma masalalarining kelib chiqish sabablarini chet ellarga do'ngidi. Uning notiqlik texnikalari bilan tashviqotdan unumli foydalanish iqtidori butun Germaniya xalqini bir xil gipnozliq taraqqida o'ziga qaratdi. Hitler bir diktator bo'lib, butun huquqni qo'lga tushirib olgandan keyin tashviqot vositalaridan butun Germaniyani ittifoqlashtirish va o'zining dushmanlarini qo'rqitish uchun davomli turda unumli foydalandi. 5. 2. Dunyo urush mezgilidagi Angliya. Psixologiyalik urushdan eng yaxshi va eng ijodkorlik bilan foydalangan misallarning biri 2. Dunyo urush mezgilidagi Angliyada yuz berdi. Germaniya Angliyaga tajovuz qilishga tayyor bo'lgan bir vaqtda, ya'ni 1940-yil 5-oydan 9-oygacha Angliya anglitish shirkati BBC radiosi orqali tajovuz qilib kelish oldidagi germanlarga bir
muqim vaqt jadvali bo'yicha ingliz tilidan leksiya anglatdi. Bu leksiya german tilida tarqatilgan bo'lib, uning til saviyasi Germaniyadagi radiolarning til saviyasi bilan o'xshash darajada yuqori bo'ldi. Angliya radiosining so'zlig'ichisi bu leksiyani mundaq deb boshladi. Bizni ziyorat qilishdan burun bir oz ingliz tili o'rganib qo'ysangiz, sizga ko'p foydasi bor. Sizga o'tiladigan birinchi dars uchun biz Angliya dengiz bo'g'uzidan o'tish degan temani tanladik. Amasa menga agishib so'zlang. Kema cho'kib ketyotidi? Kema cho'kib ketyotidi? Suv bak sovuq ekan. Endi men sizga yana bir nihoyat asqatadigan so'zni o'rgatib qo'yay. Amasa menga agishib so'zlang. Men o't kuyib ketyapman. Sen o't kuyayapsan. Avi askar o't kuyayotidi. Biz kuyimiz. Sen kuyayapsan. Ular kuyayotidi. Bu so'zlar haqiqatan nihoyat qo'pol. Ammo ular nihoyat yaxshi unum berdi. Angliya doiralari uningdan burun o'zlarining bir xil alohida qurilmalarni yasab chiqqanligi. Ashu qurilmalarni ishga selib, Germanlar Angliya dengiz bo'g'uzi va dengiz qirg'oqlariga tajovuz qilib kelganda, butun yerga o't qo'yotadiganligi haqida nurg'un so'z cho'chaklarni tarqitib bo'lgan edi. Yuqoridagi radio leksiyasi ashu xil ahvolni texmi jazmlashtirib, nihoyat yaxshi unum berdi. Bu so'z cho'chaklar yolg'on bo'lsa-mu, u nihoyat puxta planlangan hamda intayin ustalik bilan tarqitilgan bo'lib, nurg'un germanlar ashu so'z cho'chaklarga bugungacha ishinib kelyotdi. Ikkinchi dunyo urushidan keyingi ba'zi hujjatlarda bayqilishicha, Germaniyaning oliy darajalik qo'mondonlik markazi Angliya dengiz bo'g'uziga o't qo'yitish haqida bir haqiqiy planni tuzib chiqqanligiga ishongan. Maxfiy tutilgan va qarshi tarafni aldaydigan ish faoliyatlar nihoyat murakkab va tushuniksiz bo'ladi. U nurg'un talant egillarini, texniklarni va har xil boylik manbalarini talab qiladi. Ikkinchi dunyo urushida bo'lib o'tgan tövandagi vaqa yaqinqi zamonda yuz bergan eng cho'ng va eng dog'dug'liq maxfiy va aldamchilik vaqasi bo'lib hisoblanadi. Bu vaqada Germanga qarshi urush qilayotgan Birlashma armiyaning qo'mondonlik markazi Angliyadan Fransiyadagi Calais rayoniga hujum qilib, German armiyasini aşı yerda bitchit qiladiganligi haqida so'z cho'chak tarqitib, Hitlerni buningga ishontirdi. Ammo Birlashma armiya qo'shinlari Calaisdan 150 kilometr yiroqlikdagi Normandiya dengiz yoqasiga hujum qilib, u yerdagi German armiyasini mag'lub qildi. Hitler davomli turda Birlashma armiyaning Normandiyaga hujum qilishi, ularning Calaisga hujum qilishining oldingi bosqichi deb o'ylab, u yerdagi 15-chi Panzer armiyasi deb ataladigan eng kuchli qo'shinini Normandiyaga yo'tkimay, Calaisda 7 hafta quruq saqlaydi. 6. Stalin. Bu psixologiyalik urushning 4-chi maqsadini ishga oshirishga oid bir misol. Ya'ni bu urushdan ittifoqdosh guruhlar orasidagi hamkorlik, ittifoqlik va jangovarlikni ilgari surish uchun foydalanishga oid bir misol. Ikkinchi dunyo urushida Sovet ittifoqining hayot qilishi, Stalinning Rossiya xalqining vatanparvarlik hissiyotini qo'zg'ishi va ularning vatanparvarlik ro'yiga tayinishi orqali amalga oshirildi.
Sovet ittifoqida 1918-yili Kommunist partiya taxtga chiqqandan boshlab toki 1941-yilga kelgacha butun xalqning kallasi ideologiyalik abstrakt uqumlar va kommunistik quruq ideyalar bilan liq to'lgan edi. Stalin mushundaq bir ro'yi holat ichida turayotgan xalqqa tayinib, Gitlerning armiyasiga taqobil turg'il bo'lmaydiganligini bayqadi. Shuning bilan u partiyaning siyosatini hozirgacha bo'lgan tarixda ko'rilib boqmagan darajada butunlay o'zgartdi. U o'z davlatini kommunistik Rossiya deb atashning o'rniga ulug' Rossiya yoki Ana Rossiya deganni sistemali qoldi dasatdi. Shu orqali Rossiyaning qadimki yodgorligi va uning simvolini Rossiya xalqiga qaytadan eslatdi. Stalinning tashviqotchilari Rossiyada qadimdan tortib cho'nqur yildiz tortgan armiya bilan cherkovlardan iborat ikki xil o'rinlarga tarixda ko'rilib boqmagan darajada yangidan tarbiya ilib bordi. Rossiya armiyasining tarixtiki g'alabalarini kuchining yetishicha maqtadi. Cherkovlarning daraja tuzumi va kishilarni sinfga ayirish ishlarini 1918-yildagi inqilobdan burungi holatga qaytarib apardi. Shu chog'da Sovet ittifoqidagi eng cho'ng hokimiyat gazeti bo'lgan Pravdami butun dunyodagi ishchilar sinfi birlashinglar degan markizmlik shuarni tashlab, uning o'rniga German tajovuzchilariga o'lim degan vatanparvarlik shuarni dasatdi. Shuningdan keyingi kurash ulug' vatanparvarlik urushiga o'zgargan bo'lib, u Sovet tarixida hozirmi shundaq deb ataladi. Demak, 20-asrdagi eng joyil diktatorlarning biri bo'lgan Stalinmi o'zining harbiy qo'shiniga tayinib, German armiyasiga taqobil turolmaydiganligini to'nib yetgan. Uning psixologiyalik urush vositasidan foydalanib, o'zining an'anaviy harbiy kuchlarini zo'r darajada kengaytganligi, o'zining kommunistik tuzumni shuncha uzun yil saqlab qola olishida asosiy rol o'ynagan. Davomi bor.